Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu vesselamu ala Resulillah. Xo'p, sizler bilan bugün avvalgi dersimiz, yani avvalgi dersimizde sükun haqida batafsilroq gaplashgandik. O'sha sükun haqidagi mavzuyimizni qisman davomchisi hisoblanadigan tanvinlar mavzusini o'rganamiz. Aslida tanvin, hali biz hozir tushuntiraman, buni sukunga hech qanday aloqa joyi yo'q. Biroq ba'zi jihatlardan sukun sababli bazı qoidalar yuzaga kelib qoladi. Aynan tanvin ve sukun sababli. Shundayligi. Shuning uchun sukun mavzusining ortidan la tanvinni o'rganishimiz kerak. Xo'p, endi tanvin nima? Tanvin deb arab tilida 28 ta harflar ichida mavjud bo'lmagan. Harflar ichida yo'q. Xuddi harflarga belgi sifatida qo'yiladigan fatha, kasra, domma bor edi-ku. Xuddi shunaqa harfga belgi bo'lib keladigan va shunchaki haliginning ana masalan B ga A qo'ysak B bo'lib o'qiymizmi? B emas, balkim ana shu B ga nunlashtirib ban bo'lib o'qishga sabab bo'ladigan belgi. Shunaqa B demaymiz uni ban deymiz. B emas, bin deb qo'yamiz. Bu emas, bun deb qo'yamiz. Mana shunga sabab, mana shunday o'qishingizni taqozo qilib qo'yilgan belgi tanvin deyiladi. Arab tilida juda ko'p tanvin. Ya'ni arabiy kalimalarni aksar xuddi shunaqa tanvin bilan ifoda qilinadi. Misol uchun oyatda qul huvallohu ahad biz dalni ustidagi harakatni tashlab yuborib biz uni nima qildik? Vaqf qilib, pauzali forma qilib qalqara qilib to'xtadik. Ahad. Aslida o'qisak nima edi? Ahadun edi. Ya'ni tanvin bilan tugagan. Tushunarlimi? Ana shuning uchun tanvinni biz yaxshiroq bilishimiz kerak. Endi tanvin o'zining haligi sheriklari, ya'ni biz harflarning ustiga qo'yiladigan belgilarni sanaganimizda fatha birinchisi. Ya'ni mana bu ba harfi bo'lsa, ba harfining ustiga qo'yiladigan birinchi belgi qanaqa? Fatha. Yana bitta. Kasra. Yana bitta. Domma. Yana bittasi sukun. To'rtta belgini o'rgandik. Va to'rttaga 5-chi qilib tashdid mavzusini o'rgandik. Bu tashdid mana qarang. A kelgan vaqtda i kelmaydi hech qachon. Tushunarlimi? Yoki sukun kelgan vaqtda ham domma kelmaydi. Biroq tashdid kelgan vaqtda ular kelaveradi. Ya'ni tashdid qo'shma birla bo'lib kelishi mumkin. Masalan, mana B bo'lsa, mana nima bo'ladi? Ikkitali. Farazan mana bu joyga A qo'ysak, nima deb o'qiymiz shuni? Abba. Abba deb o'qiymiz. Ha. Mana bu joyga A qo'yib turib tashdid qo'ysam, Abbi. Ha, ya'ni tashdid va kasra belgisi bitta joyda keladi. Tushunarlimi? Yoki tashdid va tashdid bilan sukun bir joyda kelmaydi biroq. Tashdid bilan sukun bir joyda kelmaydi. Tashdid bilan domma kelishi mumkin. Tashdid bilan kasra kelishi mumkin. Tashdid bilan fatha kelishi mumkin. Umumiy belgilarni olsak nechta ekan lekin belgilar? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ta belgini o'rgandik, ya'ni harfning ustiga qo'yiladigan belgi. Mana shunaqangi harfning ustiga qo'yiladigan 3 ta belgi bor. Ular tanvinlar deb nomlanadi, yuqorida aytganlar. Farazan B emas mana shu harf. A emas, xuddi shunaqangi 2 ta yoziladi. Shunaqa? Ha. Bitta ba edi. Mana bitta bo'lsa nima edi? Ba. Ba edi. Ikkita yozildi? Ba. Ban deb o'qiymiz. Nun qani bu yerda? Nun yo'q-ku. Shunaqami? Ana o'sha uchun ham tanvin nima desa ulamolar, nahv ulamolari, ya'ni arabiyatni grammatik jihatdan ta'sis qilgan ulamolar tanvinga ta'rif berganda aytadiki, tanvin bu quloqqa sukunlik nun eshitiladigan. Ya'ni nun sukun holatda, n sukun holatda n harf bor-ku, shu quloqqa o'z eshitiladigan, biroq yozuvda n yo'q. Yozuvda ko'rinmaydigan belgi tanvin. Eshitilganda n eshitiladi sukunlik, yozuvda ko'rinmaydigan, tushunarlimi, n ko'rinmaydigan belgiga nisbatan nima deylar ekan? Tanvin deylar. Go'yoki mana bu b yoki bo'lmasa. Xo'p, mana bu qaysi harf? B. B. Mo'qsek bi, bundoq qilsak bin, bin. Tushunarlimi? Ha, mana bu qaysi? Bu. Ha, ikkita bundoq qilib qo'ysak bun, bun. Nan, farazan qarang, mana bularni yoyib yozaman. Sizga qanaqa qilib yozaman? Yoki b, u va n. Mana e, b, u deyman, ba. Mana ba edi mana o'z aslida, to'g'rimi? Mana bu belgi kirib qolish natijasida mana bunaqangi taqdirda n qo'shilib qolyapti-da. Tushunarlimi? Faqat biz bunaqa yozmaymiz, qanaqa yozamiz shu so'zni?
belgi bilan. Mana buni yozdim. Sanning bo'ladi. Ban deb o'qiymiz. Tushundingizmi? Ban bu bitta b dami? Hamma harfda shunaqa. Tushundingizmi? Farazan mana mi. Mana bu? Ma. Mana bu? Ma. Tushundingizmi? Xo'p. Mana bu bin. Farazan bu qanaqa yozilgan o'zi? Mana. Bin. Bin. Bin yok, bin emez. B, ne? Nenin özde üstte ne türüptü bir kanaka belge türüptü. Sükün belge, sükün belgesi kanakaydı. Özün okuş, harfi özün okuş. Bin, bul, tamam. Şöyle gel. Ve bana bu. B, U, ve nenin özü. Bun. Şöyle gel. Kirin. Esselamu aleyküm. Aleyküm esselam. Kirin benim abi. Ne mekan bu? Bun. Bun. Qarang. Mana bu joyda ban, mana bu joyda bin, mana bu joyda bun. Bo'layaptimi? Biroq birorta bunaqa yozilmaydi. Men mana buni shunaqa o'qiysiz deyapman. Mana buni shunaqa o'qi, ya'ni buni tagida go'yoki faraza nima yotibdi? Mana shunday yotibdi. Ne yotibdi? Sukunlikni shuni tushuntirmoqchi bo'lib yozayapman. Ochiga tushunyapsizmi? Xo'p. Endi qarang. Bitta so'zimiz. Mana o'zbek tilida bir donagina so'z nechtadir harfdan tashkil topadi. Mana oddiy kitob. K, I, T, O, B. 5 ta harf. Shunday ya. Ana shularda birinchi harfi ham, ikkinchi harfi ham, oxirdagi harfi ham hammasi fatha kasra domma oladimi? Shunday ya, oladi. Birinchi harf ham olishi mumkin-ku, to'g'rimi? Kitobda K, I olyapti. Ki. Kitob, ha? Olyapti. Lekin tanvinni qaysi harflar oladi? Tanvinni ham birinchi harf, ya'ni bitta so'zimda, farazan aytaylik, mana bu bitta so'zim. Kattagina bir so'z. Mana birinchi harf, mana ikkinchi harf, mana uchinchi harf so'z. Tushundingizmi? Birinchi harfimga a, ikkinchi harfimga i, uchinchi harfimga u qilib bitta so'z yasadim. Qanaqadir bir so'z. Shu nuqtalarda onda bittada harflar bor-da. Tushundingizmi? Mana shu birinchi harflarim a, i, ular ololayapti. Ha? Endi tanvinni ham ololaydimi bular? Desa yo'q, tanvinni faqat oxirgi harf oladi. Tushundingizmi? Tanvin faqat so'zni oxirgi so'zga tushadi. Tushundingizmi? Qanaqa so'z bo'lishidan qat'iy nazar so'zning oxiriga qo'yiladi. Ya'ni so'z tugayotgani shu tanvin bilan tugaydi. Tushundingizmi? Ya'ni o'zbek tilida zamon qo'shimchasi bor. Va tanvin bilan grammatik jihatdan ham o'xshash emas, lekin zamon qo'shimchasi bor. Bitta tushuntiryapman. Di degan yoki yapti degan qo'shimcha. Qo'shimchalar bor-ku. Qilyapman degan. Shu oxiridagi yap degan qo'shimcha qayga qo'shiladi odatda? Oxirgi qo'shiladimi, to'g'rimi? Xuddi bu ham shunaqa qo'shimcha kabi arab tilida. Grammatik jihatdan qarasangiz, tanvinlar qo'shimcha o'zi aslida. Tushundingizmi? Hozir men yana biroz sizga darsimni sal davomlarida men tushuntiraman. Nima uchun kalima an olib qoladi kalima? Nima uchun in olib qoladi? Biroz agar grammatik jihatdan ham sal tushunib olaylik desangiz. Ya'ni bularni nafaqat tanvin, hattoki fatha, kasra, dommalarni ham o'ziga xos ma'nosi bor. Ya'ni bitta fathani kasra qilib qo'ysangiz, kasra o'rniga domma qo'ysiz, ma'no o'zgaradi. Tushunarlimi? Misol uchun bitta misol keltiraman. Imom Sibawayhni Imom Sibawayh edi, vallohu a'lam. Imom Sibawayh yo Imom Sibawayhmi lekin yo Abul Aswad Duvali, kechirasiz. Abul Aswad ad-Duvali radhiyallohu anhu al-Ansori. Ana bu kishi bir kuni deydi, ochiq osmonga chiqdi. Ya'ni quyosh botadigan mahalda ochiq osmonga chiqdilar deydi. O'zi Abul Aswad Duvali radhiyallohu anhu darsimiz boshida agar eslasanglar Qur'on karimlarga harakatlar qo'yishga o'sha kishi qo'yib chiqqan. Ali radhiyallohu anhu yurgan Abul Aswad Duvali harakatlarni qo'yib chiqqan. Osmonni olib qo'ymagan kishilar ham qonuniyat asosida. Birinchidan hifz, ya'ni nega Alloh alhamdu dedi, alhamda, alhamdi demadi. Tushundingizmi? Bu aynan hifz oqi Alloh alhamdu degan u qo'ygan. Endi nima uchun shu u olyapti degan mohiyatdan ham tuzib chiqqan, tushunyapsizmi? Nima uchun u oladi kalima? Qaysi holatda u oladi? Bu endi grammatik jihatdan. Ana shu kishi o'zi mana shu qonuniyatni joriy qilgan, ya'ni sababchi bo'lgan. O'zi qonuniyatlar joriy bo'lgan, insonlar uni kashf qiladi yoki sabab qilib ommaga olib chiqadi. Shu kishining oldiga qizlar kelib ma ajmalu samai deydi. Arabiyada shunaqa qoida bor. Ma ajmal kalimasi turli xil ma'nolarda keladi. Qarang. Ma ajmalu u aytyapti. Ma ajmalu samai.
o kişi cevap verdi ki en-nucum dedi. Yani kızının özü gapirgan muradı osmon ne kadar güzel demoqchi bo'lgan. Tushunyapsizmi? Lekin osmon ne kadar güzel deydigan lafzini ajmalus sama deb u bilan ifodalagan. Aslida nima bo'lish kerak? Ajmala bo'lish kerak. Tushunyapsizmi? Ma ajmalas sama osmon ne kadar güzel deb u emas a bilan ifodalash kerak. Lekin qizlari u bilan ifodalaydi. Ajmalu u va ajmalus sama. Ma'no qanday ham osmon go'zal degan ma'nodan qarang. A qilmasdan o'qib qo'yganlik uchun ma'no undan osmonning eng go'zal narsasi nima degan ma'noga o'tib qoladi. Tushundingizmi? Oddiy u ni o'rniga a ni o'rniga ajmala la ni o'rniga lu qilib qo'yganlik uchun nima bo'lib qoladi? Ma'no osmon na qadar go'zal ma'nosidan osmondagi eng go'zal narsa nimaga o'tib qoladi. Shunda endi o'shta qishtiyapti imom Abu al-Aswad Duvay. An-nujum deyki, nujumu hali. Yulduzlari deydi. Siz qizlar yo'q, men uni so'ramayman. Men osmon na qadar go'zal deyapman deydi. Unda yo'q, ajmal emas, ajmala deysan deydi. Tushunyapsizmi? Uni ha? Bitta a u o'zgarib qolishi ma'noni qayoqqa buradi. Tushundingmi? Ma ajmalis sama yana ma'no o'zgaradi. Tushunyapsizmi? Yoki ma ajmalu ma aj ma ajmala ma ajmalissam hammasi ma'no o'zgaradi. Lu la li hammasi ma'no o'zgaradi. Oddiy qarang, fathani o'rniga kasra, kasrani o'rniga domma kelib qolsa ma'noni o'zgarishini qarang. Misol uchun yana bitta aytaman. Demak bildik. An, in, unlar nima bo'lar ekan? So'zning oxiridagi. Ha? So'zning oxiridagi. Misol uchun zayd kalimasi. Zay dun, a? Zay din, a? Zay dan. Shuna turibdimi? Xo'p. Endi bitta yana bitta misol keltiraman. Qani, un o'rniga anni, anni o'rniga inni qo'yib qo'ysangiz ma'no o'zgarishini tushuntiraman. Boroba urdi degan. Boroba urdi. Boroba zaydun. Nima deyapman men? Un deyapman. Ma'nosi zayd urdi bo'ladi. Mas zaydun demasdan zaydan o'qib qo'ysangiz. Tushundingizmi? Zaydni urdi bo'lib qoladi. Tushunyapsizmi? O'zi uruvchi zayd edi. Lekin ant qo'ysizda kaltaygan odam bo'lib qoldi. Tushunyapsizmi? Nimaga ahamiyati qayda? Nimani o'zgartirib beradi bu narsa? A bu muhim narsa, e'tiborli narsa. Tushunyapsizmi? Xo'p. Shumoldiga, demak, kalima oddiy a, i, u bilan bir qatorda an, in, un bo'ladi. Va bularni nima degan ekan? Tanvinlar degan. Tanvinlar degan tanvin degan nunlashtirish deganda o'zi. A emas, ani nunlashtirib qo'yapsiz. An qilib qo'yapsiz. I emas, ini nunlashtirib qo'yapsiz. Nima qilyapsiz? In. U emas, un qilib qo'yapsiz. Endi nomlanishiga o'taman. Tushundingizmi o'z mohiyatini? Nomlanish mana nima deb nomlanadi? Tepa deysiz. Fath. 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 Kasra. Domma. Ha? Bular tanvin. Fath. Tanvin. Kasra. Tanvin. Domma. Tushunarlimi? Nomlanishiga tanvin qo'shimchasini qo'shamiz. Tanvin kasra, tanvin domma, tanvin fath. Tushundingmi? Mana bu narsalar yana qaytaryapman. Tanvinlar so'zning qayerdagilar ekan? Oxirida. So'zning faqatgina oxiridagilar. Tushunarlimi? Xo'p, endi. Hozir mana shu joyga tushundik. Endi bitta men hozir shu joyda bu narsani sizlarga mutlaq ko'rsatmadim. Endi hozir tushuntiraman. Mana shu joygacha yaxshi tushundinglarmi? Savollar yo'qmi? Xo'p. Mana shu 3 ta juda onagina tanvinimiz bor ekan. Tanvin fatha, tanvin domma. Shularning ichidan bir donagina tanvinni arab harflari ko'tara olmaydi. Ya'ni arab harflari shu 3 ta tanvinning hammasi ustiga keladimi, ostiga keladimi ko'taraveradi. Lekin bittasi 3 tadan bir dona bittasi o'zini ko'tara olmaydi. Bir narsa olib kelish kerak. Yo'q. Qaysi tanvin deysiz deb savol bering undan ko'ra. Qaysi? 3 ta tanvindan an, in, unni undan bittasi
öz yemeğini, yani bir arada nersa bilen bile gelen. Tanvin fatha. Al-tafa. Tanvin fatha. Şunyasından? Yani kelime, yani bir söz. Ana kadar bir söz. Tügel, ahırdaki harfini bana alış gerek. Tanvin alış gerek. Tanvin kesra kese, hiç de söz gelsin. Hani o harf tagi iyi koyup getiririz. Tanvin kesra koyup getiririz. Çünkü tanvin kesra okup getiririz. Un keseyen okup getiririz. Ama tanvin fatha kese, bu tanvin fathanın harfler özleri götürülmeyin. Şuna ne gel? Kötürülmesine aldığı alif yapı kevalıdır. O da gibi de tayakça arkayı götürülür. Şuna ne gel? Ben bunu aslında görsetmedim. Üçün degen soğal yok ki bir nesel köpeğmesliğim için. Aslında bana bu ben degen kelime bana bundan hangi yazılır arabiye? Mana B, Alif, mana. Mana bunu ne diyor? Düşündünüz mü? Arap Alif bağısındaki 28 harfinin 28 tası tanvin fatha bilen kesin Alif bilen gelin. Kaç harf mi sağlıca? Az ile bitti ki en harf tanıttın? Wow, mana. Win, mana. Wun, mana. Un kele yaptı. Mana, wun. Ha? Tanvin fatha bilen kesin Alif'e alıp durup yani oldaki şeyi alif yapıp yorulur, tamam. Yani alifte özü vazifesi ne miydi? Mesela şimdi okulun alif vazifesini yazalım bana. Bunu da okulsa, tanvinsiz kanakaydı şu. Va. Va. Bundan kanaka farklı var. Va. Bana bu, va mas. Va. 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 Bana bu. Va mat harfi çözüşüne mat harfi diki doğru mu? Va kesra bilen kısa kana bular? Vi nime bilen gelir şunda? Ya bilen ha? Bomba bilen olsa? Bomba bilen gelir. Vuuu doğru mu? Şimdi tanin fatha bilen ki yani ne alif bilen gelir yaptı? Şu yansılara manon kana okuduk? Va şimdi tanvin fatha bilen kelganda özümüz xohlamadık. Agar bizga o'zi qo'ymas. Lekin arabiyatda qonun qoidasi tanvin fatha nima bilan kelar ekan? Alif bilan kelar. Tushunarlimi? Ana shuning uchun u joydagi alif cho'zilmaydi. Van bo'l. O'qilmaydi. O'qilmaydi. Ba'zi o'quvchilar bor, mana biz men bekarga buni o'qitmayman. Ikkita so'z topshirayotganda ba ban degan kalima bor. Misol mana. Ba cho'zayapti biz. Xuddi ham so'zlar faqat tanvin uchun cho'zilgan. O'qiyotgan nima deb o'qiydi? Ba ban deydi. Birinchi to'ri ba cho'zayapti, ikkinchisi unaqa emas-da. Ba bu yerda mat harfi, bu yerda tanvin fatha bilan keladi. Ba ban bo'l. Ba ban. Tushunarlimi? Ba ban. Tushundinglarmi? Tanvin fatha nima ekan? Alif bilan birga keladi. Hamma tushunarlimi? Hamma tushundimi shu gap tushunarsan? Xo'p, endi tanvin bommani bitta joyiga tushuntiradigan joyi bor. Shuni o'tib turib, yana tanvin fatha haqidagi ba'zi mulohazalarni gapirib o'tkazaman. Tanvin bomma. Tanvin bommaga men qanaqa belgi qo'ydim? Yaxshi e'tibor beringlar. Mana bu, mana u, yana oldiga nima qo'ydim? U, u qo'ydim. Ya'ni ko'rsatish uchun dumaloqni ichiga bo'yab qo'yamanda. Aslida tanvin bommaning belgisi ba'zi kitoblarda faqat bunaqa ikkita yonma-yon u emas. U ikkinchi u tepaga qarab. Mana bular bo'lgan. Tushundingizmi? Yoki e'tiborda tushunamiz. Yoki ba'zilarda u mana qanday qaraqada bitta belgisi bilan tanilgan. Mana mana qara. Ha. Mana shunaqaga o'xshagan tepaga shunaqa. Ha, musab ba'zi hisoblarda mana shunaqa keladi. E'tiborsiz qoldirmang. Tushunarlimi? Mana shunaqa narsasi bo'lsa, nima hisoblanar ekan u? Tanvin bomma hisoblanar ekan. Misol uchun sizga hozir bitta katta qilib rasmda ko'rsataman. Ismini ulamas. Nima? Ismini ulamas. Ismini ulamas. Görüyor musun? Elçi. Alkış kökçü ayarmış ki.
Yani. Ümit'i merak ettim abi. Görüyordu. Bana. O birliği görüyorsun lan. Bana o birliği. As-sa-ma-du. Bana o kalsi birliği. Domme birliği. Sen belki önü yaptı mı? Domme. Yakalaşmasa kendine mi ya? Aslı oturttuklar için. Shift in S. Qaysi belgi turibdi? Domma. Somadu. U va oddiy dom. Mana bu chi? Somadu. Dudun. Qanaqa yozilgan ko'rasizlar? Tanvinli dom. Ha, tanvinli domman. Belgisi ajratib olishga sizlarga ko'zingizga ko'rinish uchun tushuntiraman. Tushundingizmi? Endi ba'zi holatlarda tanvin domma, tanvin fatha, tanvin kasralar endi ijodiyotda qoida bor bo'ladi. Qoidani inshaalloh o'rnikanda o'rganamiz. Bazı holatlarda mana ikkita an yozib qo'yaman ki ketma ketayapsa. Ba'zida shu mundoq mundoq bo'lib yozib qo'yadi. Teng yozilmaydi, sal qiyshiqroq yozib qo'yadi. Biri oldin, biri ketin. Shularga bu joyda qoida bor degan. Bu qoida o'rganamiz ham. Qancha unaqa bo'lishi. Sizlarga hozir tushuntirib qo'yaman-da. Mana bu in ham xuddi shunaqa. Mundoq mundoq bo'lib yozib qoladi. Nusxa farqi bor. Ha. Bunday kelib qolgan vaqtda shu tanvinni o'zidan keyin kelayotgan bitta harfga doir qanaqadir bitta qoida bor bo'lib qoladi. Qoidani o'tamiz. Hozir u haqida ham biroz tushuntirib o'tib ketaman. Ba'zi qoida bor bo'lib qoladi. Tushunarlimi? Ana shu sababli shunchaki ketma-ket yozilmaydi-da, sal mundoq qiyaroq yozib qo'yaman. Mana bundan ko'rib turibsizlar. Bu pashli bir xil kelarkan, faqat mana bu do annaqasida nun domnasida boshqacharoq keladi. Ha, mana bu qarang. Tanvin qoidasiz holatda, qoida bor bo'lib qolsa sal qiyshiqroq keladi, dedimi? Tanvin qoidasiz, qoida bor paytda qiyshiqroq. Tanvin qoidasiz, qoida bor paytda nima keladi? Bekorga bunaqa qilib ham yozilmadimi? Qoida bor paytda bu shuna keladi. Bu aslida qoida bor degan o'quvchiga osonlashtirish uchun ko'rsatma o'z aslida. Tushunarlimi? Qayda qoida bor, qayda qoida yo'qligini tanvinning harakatiga qarab bila olasiz. Demak, mana bu joyda qoida bor. Qaysidir qoidaga amal qilib o'qishim kerak. Tushunarlimi? Qoidalar inshaalloh hozir men biroz kirish qilib qo'yaman. O'sha qoidalarni o'rganib olamiz, xudo xolasa. Xo'p. Bitta qoidaga misol keltiraman. Mana, hozir tanvin fatha qanaqa holatda kelishini tushuntirdim sizlarga. Alif bilan. Alif bilan keladi dedimmi? Mana. Nima deb o'qiymiz shuni? Ku, kaf, ku, fu, wan, ku, fu, wan, ku, wan, ku, fu, wan, wan. Tushunarlimi? Ku, fu, wan. Hamma tushundimi? Yoki, mana. Bu mana bu joylarda in tekst kelyaptimi? Qoida yo'q demak. Ya'ni in qilib o'qirasizmi? Tushunarlimi? Endi sizlarga qoida borga bitta misol keltirib qo'ymadim-da. Mana. Ko'rasizlar, tekst kelmayapti. F va jan mana bu yo'ni faraza aytib bu yo'ni o'qimoqchi emasman desiz, mana bu kalimani o'zini shunday bir yoqqa qo'shib o'qisha qiynalyapman degan taqdiringizda ham jan kalimasi mana shu. Lekin qanaqa kelyapti fathalar? Yomon emas. Demak bu joyda nima bor ekan? Qoida bor. Qoida bor. Yoki mana. Na ron. Alif bilan kelaveradi, lekin tanvinlar qanaqa kelyapti? Ikki xil kelyapti. Hozirda tushunyapsizmi? Hop. Endi kasraga ham tushuntirib qo'yay. Mana lahabin, lahabin. Yoki mana shu kalimani o'z nomi oladigan bo'lsam
Qarang. Mana. Mana o'zini aytaylik farazan. Bin. Bin. Lekin qana yozilyapti? Ko'rinyaptimi? Qoida bor. Qoida bor-da. Qoida qayda bor desam mana shuni turib qo'yaman. Lahabin va tab deb qo'yamiz-ku, to'g'rimi? Ha? Nun o'zini aytmaymiz. Lahabin va shu qoida borligi uchun shunaqa kelib qoladi. Sizga shu turib o'tib ketyapti. Lahabin deyarman, mana shunda qoida bor. Qo'shib ketdingmi? Ha. Qo'shishda har usullari bor, inshaalloh buni o'taman. Yoki sayasla naron zata lahab demaymiz, naron. Uchinchidan mana bu joyda nima keldi? Qoida keldi. Qoida borligi uchun ikkita ketma ketyapti. Ta'min tushunib oldikmi? Hammasida qarang, so'zning oxiri, gapni demayapman, so'zning oxiri. Lahab so'zning oxiri, na so'zning oxirida kelyapti. Ha? Yoki mana bu so'zning oxirida. Ha? Yoki bo'lmasa mana bu joyda ham ahadundan so'zning oxirida. So'z o'rtalab kelmaydi-ku? Yo'q, tanvin hech qachon so'z o'rtasida kelmaydi. Tushundinglarmi? Hamma tushundimi? Tanvin masalasida no problem. Xo'p. Endi mana bunga qaytaman. Tanvin fathaga qaytaman. Bu tanvin fatha masalasida to'xtaramiz menimcha. Chunki men hozir yana tanvin fathani ba'zi masalalari bor-da, ya'ni men sizga shuni tushuntirdimki, arabiyatda 28 ta harf bor. Ha? Alif, ba, ta, sa, oxir qaysi edi? Ya. Vav, ha, ya. Ha. Mana shular hammasi tanvin fath qolsa nima bo'ladi dedim? Alif olib keladi o'zi bilan. Lekin arabiyatda 28 ta harf ichida mavjud bo'lmagan. 28 ichida yo'q. Lekin bitta harf bor. Yo'q, bitta harf bor. U harf, hali aytaman uni qaysiligini. U harf so'z oxirida keladi doim. Doim harf so'z mana belgilar. U harf faqat so'z oxirida keladi. Va u harf tanvin fath qolsa u alif olib kelmaydi o'zi bilan. Tushunyapsizmi? Endi uni tushuntirib, ya'ni ichkariga kirib ketishuncha qiyin mavzular qiyin. Biz u harf haqida o'z alohida darsimiz bor. O'shunda tushuntirib o'tib ketaman. Tushunarlimi? Hozir bu masalan shundaylami? Hozir shunchaki bir ichingizlarga bir nima solib qo'yish uchun aytdim. Lekin u qanaqa harf ekan u? Demak, bu foyda ham bo'lmas, ha? Oxirda. Qani oxirda? Yo'q, u harf. Ya. İkide domba. Hamzan o. Ya bir de domba. İkide domba yok bir de. Toktay. İkide domba kesin alif kelime değil mi? Kaçan alif kelime dedim. Alif fıtra kesin. Fıtra kesin. Ne bu lan alif? Tahsil oğlum. Şimdi lan mı? Fatiha'da alif kelime. Hiç kaçan domba da kesaret kemiydi. Başka da şu yansı mı? Örgülenemiz. Hiç kaçan. Maşede türsüz bu oldu siz. Ochib ketmasiz bo'ldi. Kitobni yu harflar bilan biz o'rganayotgan harflar ishi boshqacha. Yozuv ko'rinishi boshqachada. Misol, men o'sha uchun aytayapman, bu yerni o'qiy olmayotgan bo'lsangiz, mana misol bitta sizga siz tushunib aytayapman. Kaf. Kafga bitta da o'qirdim, bular hozir kafga nimaga boshqacha bildiradi. Kaf harfiga kelganimizda. Voy hojda. Kaf harfiga kelganimizda, men tushuntiraman kaf. O'shanga qarab turaman. Ha, siz bunga qaramang, o'shuning uchun aytdim-ku, umuman qaramanglar, oxirgi harfga qaranglar. Va. Tanidingizmi shuni? Bo'ldi, tamam. Va. Va dal, tanidingizmi shuni? Bo'ldi. O'tamiz bu masalalarni hali. Shoshmaylik faqat. Shularga, men bu yerga tushuntirsam, bu yerga qarab turasizlar. Ha, buni ham bilmasang, keyin oxiri buni ham bilmaysan. Xo'p, tamam, tushunarli. Fatha, tanin fatha. Tanvin kasra va tanvin dommi. Bu masalalar shunday. O'chiraveraymi? Xo'p. Rasmiy o'rganish emas. O'zon savolik. Ha? O'zi tanvin qo'lishdan olsa nima joyida jashman shunga o'xshagan. Ha, yaxshi. To'g'ri savol. To'g'ri savol. Tanvin qo'yishdan maqsad nima? Joy tejasmi, tejashmi? Ya'ni qaysi ma'noda mana bun deb qo'y kelgan bo'lsa, shunday qisqa qilib mana qilib yozib qo'yishni deyapsiz-da. Ha. Yo, joy tejash tejash emas o'zi aslida. Joy umuman arab tilida tanvinda joy tejash degan narsa yo'q. Nima tanvinda? Tanvinlar mana mana shu joyda uchirsam bo'ladimi? Qani biz nima? Endi biroz agar mana shuni o'zi uje chip to'lib qolganlar bo'lsa, hozir men tushuntirgan mavzuyimni chuqur bilishi shart emas. Faqat kimlar yaxshiroq tushungan bo'lib,
ichidagi bezovtalanish bo'layotgan bo'lsa shuni bosish uchun tushuntiraman. A, atak u mana endi zo'r tushunsanglar yetadi aslida. Tushunarlimi? Xo'p. Tanvinlar 3 ta. Tanvin bo'lmi? Qisqa qilib yozaymiz. Qaysidir bir harf tanvin bo'lmi? Qaysidir bir harf tanvin fatha. Bu nima bilan keladi? Alif bilan keladi. Ha? Yana bitta qaysidir harf tanvin kasra. Xo'p. Bular bir so'zga qo'shilganda odatan grammatik ma'no beradi. Xo'p. Tanvin bo'lmi bitta so'zga qo'shilib kelsa, ruschani yaxshi bilasizmi? Ha. Imminentni padejda beradi. Tushundingizmi? Mana misol uchun. Eshik bab eshik yoki ona um ona. Ona qaysi padejda turibdi? Imminentni padej. Endi bularga imminentni padej nima desa, yoki umman bu narsa nima? Bitta so'zni aytsiz, o'sha aytgan so'ziga hech qanaqa qo'shimcha qo'shmasin, o'zini tushunasizmi? Ya'ni eshik. Eshik, stol, kitob, daftar. Mana shu nol forma shaklida turishi imminentli padej o'zasiz. O'zbek tilida bosh kelishi kerak shu. Tushunarlimi? Men bitta so'zni o'zini aytaman, masalan, qalam, kitob. Mana hech narsa qo'shmayman. Mana shu turishi imminentli padej. Arab tilida mana shunday turgan so'zlar uni oladi. Tushunarlimi? Qalam. Qalamun. Tushunarlimi? Kita, kita, bun. Bo'ldi, bunga hech narsa yo'q degan. Tushunarlimi? Nima ma'noni berishga qaradi. Ya'ni nol o'zi. Tanvin fatha. Bitta so'z tanvin fatha bilan tursa. Ya'ni aytib qolamun emas nima? Qolaman. Qolaman. Kitabun emas nima? Kitaban. Kitaban bo'lsa, bu ni qo'shimchasini oladi. Tushunkili. Kitob emas, kitob o'zi emas, kitob ni bo'ladi. Tushundingizmi? Qalam emas nima? Qalam ni. Biz niga biz gapimizda muhtojmiz-da. Mana misol uchun sotib oldim deysiz. Oldingizda odam nima deb savol beradi? Mana. Nimani deydi? Siz nima deysiz? Qalamni. Qalamni deysiz. Nini aytishga majbursiz. Tushunyapsizmi? Mana shusiz siz gapingizni bera olmaysiz. Ya'ni ba'zi fe'llaringizni shu bilan berasiz-da. Shuni tushuntira olyapmanmi? Xo'p. Endi bitta kalima inda turibdi. Misol uchun qalam nima? Qalamni qo'ysak shunga Qalamin. Qalamin bo'lmaydi. Qalamin. Unda u so'zimiz ningni oladi. Tajribada. Qalam ning bo'ladi. Tushunarlimi? O'sha uchun boya shuni tushuntirdim. Mana bunga Zaydni misol keltirdim. Zaydun. Bunga qo'ysak? Zaydi. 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 Zayda. Zayda. Baba. Zayda, Zayda. Qarang. Zayd. Mana bunga qo'ysa? Zaydni. Zaydni. Mana qo'ysa? Zaydni. Zaydni. Qarang. Zayd, Zaydni, Zaydni. Urdi bilan birga ishlatyapman. Urdi desa. Urdi. Qaysi birini aytaman? Zayd urgan demoqchiman. Qaysi birini aytaman? Ha. Baroba urdi. Zaydun deyman. Agar Zaydan deb qo'ysa nima bo'ladi? O'rta Zaydni bo'lib qoladi. Tushunyapsizmi? Kalta yegan odam bo'lib qoladi. Nimaga kerak ekan? Bu arabiyatda ma'noni to'la u yerdan bu yoqqa o'zgartirib berish uchun kerak. Tushunarlimi? Ana shuning uchun bu narsa bu o'ziga xos grammatik ma'no beradi-da. Qur'on Karimda hech bir narsa oshiqcha emas yoki kam ham emas. Tushunarlimi? Ya'ni ba'zi ulamolar Qur'ondan zoidalarni zoida degan qo'shimcha qo'shilib qolgan, faraza shuni olib tashlagan ma'noga halol bermagan narsalarni qidiraman deb umrini qanchada qismini sarf qilgan. Yo'q, ba'zi bunaqa narsa topa olmaysiz. Tushunarlimi? Bu joy tezasi uchun ham emas. Mana bu narsa uchun aslida. Men butun bir grammatik bir uy deb olsak, shundan bitta kichkina bir jayini tushuntirdim xolos. Hali yana bor. Mukammalliklarga ega o'ziga xos. Demak, tushunarlimi? Tushundinglarmi bu yo'lni? Men keyingi, ya'ni bunga qo'shimcha bo'lgan, ya'ni buni ukasi bo'lgan yana bitta mavzu uchun turolaymi? Hamma tushundimi? Yo'q. Hali nimalarda ham mat harflari bor, alif va ya. Mashinalardan tushunuv deydi u deydi. Hozir topa olmadim-da buni.
Bunu şimdi ilham hazır çıkın. Haa, bol bol bol. Yani bir tane arsa şunu tutamadım. Hop. Ben şimdi doğru bir tane arsa yolda görüşüp kaldım. Bazı tutarsa, vakti değilsin ki kime geliyor. Hop, demek ben boş ilerime şunu tutamadım. Ben bin bunu tutturum, ben B'ye alif koymadım. Haa? Çünkü alifimi ben koymadım. Çünkü çakışamaz. Ne gel, aynen bunun alif futbol, bunlar alif olmadı diyen mesela oylanış için. Boş tanışı ki, hemen bir kıl verip koydum. Çoğu olgen ilerinden keyin. Fakat enin fatıhı doğayım alif bilen keylerde deyip koydum. Ha? İndi, hali ki ötken derste örgengen pauzali formanda bir tesla varmış. Pauzali forma ne miydi? Hoşça değil mi? Pauzali forma? Tamam, üstüne Oruz, oruz degen narsa bor edi o'shuning ichida. Oruz sukun qilardik. Oruz sukun, keyingisi ham lozim. Ha, ikkita oruz sukun bor edi, lozim sukun bor edi. Pauzali forma. Bu zamonaviy tilda agar arabiy gaplashadigan bo'lsak, vaqf. Vaqf gapirib, gapirib, gapirib turib biror joyga kelganda tap to'xtash. To'xtaganimizda o'sha kalimani oxirgi harakatini tushirib yuboradik. Ha? Misol uchun aytdik. Ha, yuqorida qul huvallohu ahadun edi. Biz nima dedik? Ahad deb dedi, ahad mazin ta'sir dedi, qalqalarini o'tdik. Ahad. Ahad dedi. Mana shunga uni oriz sukun qo'ydik va to'xtab oldik. Oriz sukunni to'g'raytdik. Pauzali forma shumidi? Ha? Ya'ni yoki vaqf. Vaqf desiz ham tushunaveramiz. Hammalar tushunadi. Vaqf nima? Vaqf to'xtash. Vaqofa to'xtamoq. Ana bu boshqa bir guruhga darsga o'tsam, hozir vaqf jam hayriya jamg'armalari bor, vaqf degan narsa bor, fondlar bor-ku. Qanaqa bir-biriga bog'liqlik narsasi bor, shunchaki nomi haligi Qojboyda aytadiki, yo'q, prosta familiyadosh xolos bular. O'shunaqa narsami? Desanglar, yo'q, o'zi asli u ham vaqf ham u ham to'xta. Ya'ni inson islom rivojlanib keldi, o'sha islom jamiyat tushunosligida shunday narsa borki, bir shaxs o'zining mulkini mulkidan foyda o'ziga keladi. Odatda. Mana men bir mashina olib ijaraga berib yorsam, kelayotgan foyda kimga keladi? Qo'shnimga kelmaydi-ku, to'g'ri? O'zimga keladi. Vaqf mana shundan kelayotgan foydani men va men kabi shaxslarga xossatan borishni vaqf to'xtatib, buning foydasi butun jamiyatga bo'lsin deb Alloh yo'lda yuboradi. Ya'ni bu vaqf endi bunga xossatan kimdir foydani o'ziga burishdan to'xta degan. Tushunarlimi? Allohning narsasi bu endi bu. Buni hamma foydalanamiz. Farzan men bitta Qur'on kitobini masjidga qo'yib qo'ysam, o'zim uyda foydalansam, uni manfaat kimga bo'ladi? Faqat o'zimga bo'ladi. Sizga savol qilsam, manfaat kimga bo'ladi? Faqat sizga bo'ladi. Lekin men buni menga yoki men kabi kimdirga faqat bo'lmasin. Tushunarlimi? Bu butun Alloh yo'liga bo'lsin. Hamma foydalansin. Lekin olib ketib o'ziga bura olmasin manfaat. Degan ma'noda vaqf qilmoq. Ya'ni men özümge degen narsani vaqfni to'xtatish uchun. Ular vaqf deb nomlanadi. Xo'p, vaqf demak to'xtash ekan. Demak, kalimaning oxiri fatha bo'lsa ham, kasra bo'lsa ham, domma bo'lsa ham nima qilardik? To'xtatardik, tashlardik. Shu qatorda tanvin domma, tanvin kasra bo'lsa ham to'xtatishni qilamiz. Misol uchun. A A bun, to'g'rimi? A bin A ban. Yana bitta misol qilamiz. Abu Abu ha. Abi Abi. Hammasini teskari yozasiz. Aba. A? Hammasini teskari yozasiz, o'zida? Yo'q. Oldin fatha kasra kasra fatha bo'ldi. Fatha kasra bo'lmadi. Endi teskari yozasiz. Xo'p, qarang. Qarin. Vaqf qilayotganimizda Abu kalimasi ham yoki oldingi sherigi nima deb o'qiladi? Abu. Mana qana o'qiladi? Abu. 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 Mana bu? Abi. Mana bu? Abi. Abi. Mana bu? Aba. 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 Mana bu? Aban. Aban. Mana bunday vaqf, mana bunday o'qiladi. Lekin shuni vaqf qilsa nima qilardim? Oxir tashlab mana bu qanday o'qiladi shunda? Abi. Abi, mana bu abi. Mana bu. Farazan shu joyga sukun keldi. To'g'rimi? Abi. To'xtayapman. Shu joyda bo'ldi.
Bu chi? Abdu. Bu ham abi. Abi. Oxir harakat yo'q bo'ladi. Tushunyapsizmi? Abi. Abi nima qilaman? Abi. Abi. Bu ham yo'q bo'ladi. Abi ham? Abi. Aba ham? Abi. Abi. Aban chi? Desa bunda jiddiy muammo bor. Hozir turaman. Shunday. Shuni uni alif kelib qolgan, birortasi alif yo'q edi. Alif kelib qolgan jiddiy masala boshqacharoq bo'ladi. Mana ularning hammasi bir xil o'qilar ekan, qarang. Abun, abu, abin, abi, aba, aba. Mana shu beshalasi ham qanaqa o'qilar ekan? Abi. Endi yana sizga savol tug'ilishi mumkin. Ma'noni haligi bu aytganingizda qanday o'zgarish bo'lmaydimi? Deysizki, uni haligi chekada kelayotgan so'zlar ha, voqeli gapir, nima qaysi holatda gapirilayotgan, shular bilan ma'no o'zicha asarib ketmaydi. Shundayligi, ma'no o'zicha uni grammatikada yaxshi tushunamiz. Xo'p. Lekin hammasini nima o'qilar ekan? Pauza formatida vaqt qilayotganimizda o'z o'qiladi. Harakat bo'ldi, mandan qilib olgan. Harakat yo'q. Abun nima o'qilar ekan? Abu. Abu. Nima? Sukun bilan. Shundayligi, bu oxirgi harakat yo'qda, mana shu yo'q degan. Bunda ham mana shu yo'q degan. Abi. Abi. Abi bo'lsa? Abi. Abi bo'lsa? Abi. Abi bo'lsa? Abi. Ya, shuni oldinglarmi? Ha? Boshqa harf bo'lsa ham. Misol uchun jim bo'lsa. Jim harf. Mana nima bo'ladi? Aji. Qalqalar bilan. Aji. Agar to'xtamaganingizda? Aji. Bo'ladi. Ha, to'xtaganingiz uchun? Aji. Aji bo'ladi. To'xtaganimizda? Aji. Aja. Aja bo'ladi. To'xtaganimizda? Aji. Shundaymi? Hamma shunda? Hozirga tushundingizmi? To'xtasak bo'ldi. Qanaqa bo'lishini qatnaza bitta taning fatha bo'lib qolmasa bo'ldi. Tashavvur olamiz, o'shini o'qib qo'yamiz. Tushunarlimi? Endi bunda chi desiz. Tushunyapsizlar-a? Taning fathada nimaga qanaqa o'qiladi? Bunda ham abi qilsak bo'lardi-ku. Chunki bundan tepadagi tanvin kasrani ham, tanvin dommani ham, shu domma, tanvin domma kasrani yo'qotib tashlaydi. To'g'rimi? Tushunib. Bunda ham shu tanvinni tushirsak bo'lmaydimi? Desiz, bunda alif bor. Natijada xo'p deydi, tanvin fatha. Mayli, mana ikkita sherigim kabi men tushaman. Evazimga alif qoladi deydi. Natijada bu natijada a ba bo'lib qoladi. Tushundingizmi? Tanvin fatha tushib evaziga nima qolar ekan? Alif qolar. Natijada nima deb o'qilar ekan? Aba deymiz ekan. Aba. Ha, ana shuning uchun oyatda fi dinillahi nima edi? Afvajan biz oxir nima tutgan? Mana bunaqangi jan bo'lib tugagan. Lekin to'xtayapmiz mana bu joyda. To'xtash bor. Tanvin nima qiladi? Afvaj deb to'xtashim kerak edi desa, tanvin fatha aytadi, yo'q deydi. Alif. Evazimga mana tanvin fatha gapiray faqat bu gap. O'rniga nima qoladi? Alif. Evazimga alif qolsin. Shundayligi? Deb nima to'xtayapmiz shunda? Afvaj deb to'xtaymiz. Mana bu uslubda to'xtash, mana bu uslubda cho'zib qo'yamiz-ku. Yo'q joyda o'zi odatdan yo'q edi bu. Mana ikki tepasida alif yo'q edi. Mana bu joyga kelganda tanim farqi sababli paydo bo'lib qoldi o'zi alif. To'xtayotganda ham qolib ketib qoldi keyin. Tushunarlimi? Shu tanim fathani evaziga qolib ketganligi uchun ana shuni evaziga cho'zilyaptimi? Uchun evaz mat deyiladi. Tushundingizmi? Matning shunaqangi 7 tacha turi bor, ulardan bittasi qanaqa mat ekan? Evaz mat. Qachon kalimaning oxiri tanvin fathaga tugasa? Qachondir kalimaning oxiri tanvin fathaga tugasa, to'xtayotganda boshqa sheriklarga o'xshatib, o'shini o'zini o'qib qo'yamiz ekanda, tanvin fatha tushib, o'rniga alif qolib ketadi. Tushunarlimi? Bu matning qaysi turiga? Evaz. Nima uchun evaz deylar ekan? Evaz. Ha. Tanvin fathaning evaziga alif kelib qolganligi uchun evaz mat deylar ekan. Tushunyapsizmi? Chiqdi, ertaga aytadigan. Hozirda tushunyapsizmi? Shuni qarab o'tiribmi? Bular qarang, mana hozir evaz mat biroz quloqingizga kirdi. Mana shu joyda tushungan bo'ldingiz.
Yetti gene bir yenge mazotladı. Yani yenge. Bir de var tekrarlarsız. O yüzden ki yenge o kaza. Peki insanımız bel bir adımızdan çıkardı mı? Bunlarını pişirediğin nerse ameliyat. Biz ertege harf okuyumuz. Harflerimiz, ben 30'da geçerken harfler arası okup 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 ahirge bir katarı yok ki iki katarı bana şu tanim fethi tanim kasıralardı. Ben şu cahide evas kılıp okup. Bilmezsin çünkü bitti etişimden. Bana kıydı evas, bana kı. Hemenle ayıtıp, bir yerler ayıtıp. İkincisi de bilmezsiniz mümkün, üçüncüsü de bilmezsiniz mümkün. Ha? İki de üçte ameliyattan ki biz 28 harf okuyumuz. Azizler. Şu an sonra pişip yeter. Ben bunu hazır okutup koyuşum, ürgatıp koyuşum gereğiydi. Şu an sonra. O şu cahide böyle konuşuyun tırsam ders kap getip kaladı. İsimizden çıkıyor. Hazır biraz esilerde imkan kadar yadilerde kosa. Bana şu derslerden bilseyler. Ben evaz maddiysem mutlaka hiç neslerini bilmeyi adamla oturmazsam. İki de üçte kaytarsayla esilerde gelirken bulsa benim yutuğum şu. Bu tamam. Şu an değil mi? Demek kelimenin ahırı bana şunu deyip olsa şuna kadar tuhtalar. O şey işte çizim. Daim tanim fethi. O şey işte çizilmez bu. Tanim fethi. İki de çizil desem onu yapayım çünkü bugün. Tanim kestir. Şöyle bu teyi de gör, bu tip böyle. He, bunun adını ne diyorlarken? Tanim Fatka. Bunun adı? Tanim Kasra. Tanim Kasra. Tanim Doğan. Tanım mı? He. Biz farazdan hani ki, bu da bitti. Örgenlerken, nerse olsa, cinleri bir yöden, bir yöden, çiçekler, bir çiçekler, bir çiçekler, tüketemiz değil mi? Tüyü yok, bu Tanim Kasra, Tanim Anasın. Ne de böyle mi? Doğru, yok, oradan, doğru. Haa, ladınca o zaman da? Ben de. Tanvin neydi? Fatha. Fatha. Bu yan. Tanvin kesir. Tanvin kesir. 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 Doğ bu yan. Ne hoca gelmiş. Ne yapalım? Ha. Bu? Tanvin domna. Tanvin domna. Domna. Ana bunlar hangi evaz mı? Kaç verdi bu olarak? Fatha. Ne mümkün mü bu olarak? Alif opponganligi uchun, ha, o'zi alif bilan kelib qoldi boshida. Keyin tushayotganda o'rnimga alif qolib kelsin deb tushib ketadi. Yo'q. O'sha tushib olamiz do'st tepadiganlar. Ha, ular holatda ikkalasi baribir kelmaydi, to'g'rimi? Qanaqa qilyapti? Mana hozir domna bilan kasra bilan kelyapti. Domna, kasra, ha. O'shalar olib tesiz deb o'zini o'qidik-ku. Ha, bir ikkalasi baribir kelmaydi. Ha, kelmaydi endi. Bu o'qiyas bitta joyda bu kelib qoladi. Yana qanchadan keyin bittasi kelib qolishi mumkin. Tushunarlimi? Siz umuman o'ylanmang, faqatgina masala tanvin fathida. Qolganda ish harfni harakatini tushirib oling, tamam. Tushundingizmi? To'xtayotganingiz. Bismillahirrohmanirrohim bo'lib to'xtagan. Nima deysiz siz? Rohim. Ma qilib to'xtagansiz, bilasiz. Buni endi tushunyapsiz mana. Shuning uchun shunaqa deymiz ekan deb. Qul huvallohu ahadun bo'lgan. Nima deb o'qiysiz? Ahad. Ahad. Ma xalaq min sharri ma xalaqa yozilgan. Nima deb to'xtaganingiz? Ha, bilan tugagan bu holatki mana. Tushunarlimi? Yoki af va jan bo'lib tugagan. Siz nima degansiz? Ja degansiz. Nima bunaqa qilgansiz? Nima bunaqa qilganingizni mohiyatini tushuntiryapman. Va nariyada qilayotganingiz shu mohiyat bilan amal qilamiz. Amalga oshiramiz. Harflar tugayotgandan keyin tahlil qilamiz. Mayda manaqa bo'lganligi uchun mana bo'lyapti, mana bunaqa bo'lyapti deb qanchadir matn tahlil qilamiz. Ha, undan keyin tugatasiz deb ko'rsatdi. Tushunarlimi? Şimdi lan şu cevabı geçer. Ölçüreyim ben. Videomuz ne çeşit oldu? Net. Net. Başta. Ha? Yavaş mı gelin burada? Bayağı güzel. Erti de değil. 48 net oldu. Hop. Sonlar en zor geçiz. Sonlar arabi sonlarda mı? Sonra uyan sadece. Olmuyor ki yanda uyan ağzını bunlar ne? Xo'p. Endi shu tanvinlarni akalar o'qilishiga kelib to'xtalamiz. Tanvinlarning o'qilishi. Tanvinlarning o'qilishi. Xo'p, tanvin fatha, tanvin kasra va tanvin domma. Xo'p. Unga ularni o'qilishini o'tishimizdan avval biz avval fatha, kasra va domma deb eslab olaylik. Har qanday harf fatha. Har qanday harf qanaqadir harf? Domma. Qisqa qiyshayib ketib qoldi bular. Hop, qanaqa o'qilardi bular? Fatha nima uchun fatha deb nomlanganmi? Qanaqa o'qiladi? Ochish. Ochish va nima bilan? A. Bu og'iz ochiladi. A, yon boshqasi. A. A. Sinish, orqaga. I. I. I.
Çözüş. Ha. Birleşmiş. Lab çıkar. Birleşmiş. Ha. Şimdi tanvillerimizde şu a ge ne koşulup bakayım. Aslında. En de özde. Şuna lige. İ mes in. U mes un. Ne ham kanaka şekilde koşuluyor? Sükunlik şekilde. Sükunlik şekilde. Şuna lige. Ve asasen fatha kesa domman okuluşunu bildik. Tanvinli okuluşu da biz nündü bilvasik bu. Xuddi shunaqa ketaveradi. O'shunga nun qo'shib qo'yamiz, nun o'qilishi. Nunni o'qilishiga e'tibor bering. Nun biz hali mahrajda bundan keyingi dars inshaalloh mahrajlar darsi bo'ladi. Mahrajlarni o'rganganimizni yaxshiroq bilib olamiz. Nun harfi ko'pchilik xato qilib talaffuz qiladi. Aslida to'g'risi tilning uchi tepa tishlar tugagandan keyin milk boshlanadi. Milk tepa milk. Milk va tanglay. Tilingizdoq sudrab oborsangiz bo'rt degan qattiq joy bor. Uy joyiga yetmasdan turib tish bilan milk ulangan joydan keyinla nunning mahraji. Tilni o'sha joyga tekizamiz. Uchun an qilib tekizamiz. Endi bu nun mana tilimiz o'sha joyga tekizdiga mana shu joyga tekizishimizni o'zi ham kifoya emas bu harfga. Balki bu harf mana boshqa harfga B ga. Labimni ikkita tekizsam bo'ldi, pishdi. Ba, bi, bu bo'ldi, chiqdi shu. Lekin ada bo'ldi. Lekin nunda u joy kifoya emas. Balki nun tovush o'pkamizdan kelayotgan mahalda tilim shunday tekizganligi uchun tovush to'siqqa uchradi. Natijada orqaga qaytib burun bo'shlig'i hayshum orqali chiqdi. Buni hayshum deydi, inshaalloh yana safar o'rganamiz. Natijada nunning mahraji tilimizning uch o'shiga tegadi. Yo'q, boyatgan joyimga va burun orqali chiqadi. O'shuning uchun buni siqimchi aytsangiz ayta olmaysiz bu harfni. Qilib ko'ringlar. Ha, ko'ring buni. Tumonlar chiqargan-da. Ha, yashin. Tushunarlimi? Mana shu joydan chiqishligi kerak. An, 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 an. Yo'qolib ketdi. Chunki burundan shu yerdan chiqadi bu harf. Tushunarlimi? Mana shu joydan chiqadigan harflarimiz o'zi 2 dona xolos. Bittasi nun, bittasi mim. Zo'rlab chiqazadimi? Yo'q, zo'rlamaysiz, yengil chiqadi. Yo'q, bu akamiz savoldan jon bor-da, chunki ba'zi zo'rlab ikkita harflar iki türge bölünedir. Yengil çıkardığın harfler, izlok, yani şuna kadar yengil çıkardığın izlok bile, yani şuna kadar harfler var. Yengil çıkardığın harfler var, kıyın çıkardığın harfler var. Bo, katırak olup çıkarsın. Kıyın harfler. Farra min lub deyen kelimeler. Farra, mene, lebe. Bunlar yengil çıkardı. Yengil. Şuna alayım mı? İçide ne kaysız? Nün barakken mi içide? Farra min lub. Barakken ha? Yengil çıkardığın harfler. İzlok bilan ismot deb adashmasam. İkkita shunaqangi ikki turli harflar bor. Albatta isti'ola istifolada o'rgandik-ku shunaqa. O'rni kelganda o'rganamiz bularni ham. Yengil chiqadi. An bo'l. Faqat b, jim, dal bu qanaqa harflar bular? Ba, jim, dal, qof, tof. Ha, qanaqa harflar? Bular sukun bo'lganda qanaqa bo'lardi? Tebranardi. Ab, mas nima edi? Ab. Ab. Demiyorsunuz nima deyin? Acir. Ha, nun unaqa emas. Ana emas bu. An. Ushlab qolasiz bo'l. Tilingizni o'sha joydan qo'ya olmaysiz. Tovush o'chadi o'zi. An. An. Ba'zilar Fotihani o'qiyotganda ana amta yo'q, nima ana deb ko'tara olasiz. Yezuni an amta. Tushunarlimi? Qalqala bo'lsa ekan uni ana amta deysiz. Tushunarlimi? An, anta. Xuddi shunaqa. Shumoldiga sukunlik nunni o'qilishi. Mana bu joyda tanvin fatha ham an bo'ladi. An, ban, dan, san, jan. Mana shunaqa o'qiymiz har bitta harf. Uyga vazifa men beraman hali. Uyga vazifa ba harfidan oxirgi harfga edi u. Yani alif, yani hamza, a, an, ban, dan, san. Bir chekada hali ba, ta, sa, jim, ha, xo harflar bor. O'shundan oxirgi hammasiga biz an, in, unlarni qo'yib o'qiymiz. Tushunarlimi? Mana topshirasiz, mana qo'yib, mana misol uchun. Mana qaysi harf? Ban. Ha. Dan. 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 Kimisi? Ha. Jan. Han.
Xon. Ha, bu o bo'lar bunda. Sizlarga ustunda turaverar. Tushunyapsizmi sizlarga? Ha, ani ham o'zgarib qotganiga. Qayerda o'zgaryapti? Mana shu. Siz tushundim. Qaray, akamiz bunday deyaptilar. Mana o'zi jimin deydi-ku. To'g'rimi? Men o'tgan safar ham bir shuni turdim, yana bir shuni turaman. Bunga har bir harfga to'xtalganimizda yana shuni turaman. Harflar alohida yoziladi, qo'shilib yoziladi. Tushunsin. Alohida emas, men o'zimdan. Qo'shilayotganimda qaysir harfga bog'lanishim kerak-ku? Tushunaringmi? Bu qon yo'qolib ketib, bu yoq bog'lanadi-da. Tushunyapsizmi? Men hammasi mana, bularda ham qonni bor edi, bularda ham qonni bor yo'q. Tushunaringmi? Yoki mana bu ba harfi. Anaqa yozimiz deymiz. Endi alifga qo'shilayotgan paytda chekaroqqa turib-tur deydi. 50 gram sinchi naraqa deb turib qo'shiladi. Tushundingmi? Nima bo'lmadi? Bundan avvalo qo'shiladi mana. Tushundingizmi? Bular ham tan, san, bular hamma shuna qo'shiladi. Sizlar bizga mashina qarab turibsizlar. Ha, mashina sudda beraman. Endi bu taning fatha alif olganligi uchun-da. Mana farazan taning fatha ko'ring shuni ha? Mana taningdek belgisini uchun alohida rangni ajratib qo'yaman mana. Misol uchun taning kasra alif olamidi? Yo'q. Yo'q, o'sha uchun bular biz bo'ladi. Hin, hin, oxiri kelyapti. Tushunaringmi? Fin, ha. Jin, hin, hin. Hin, to'g'ri yozilyaptimi? Ha. Xo'p, endi taniy bo'lma. Ha. Bun, bun. Endi mana shunda problema bor mana. Bun, tun. Qanaqa problema desiz? Nun mahrazi qanaqa edi? Bitta eslab olaylik. Dimoqdan va yana til qayerda turadi? Tishda. Tishning pastidagi tepa tanglaydi. Nun. Sukun qilsak, sukun bilan aytib ko'raylik. An. An. Lanun qanday turibdi? An. An. Tekst turibdi. An. Oldinga chiqib ketmagan. An. Endi taning bombada domman qanaqa o'qilardi? Bu. Endi ba'zilar o'qiydi-da. Bun deb qolib ketadi o'sha. Bun, tun, sun deb xato bu. Qanaqa qiladi? Bun, tun, sun, jun, hun, xun. Shuningdek ketaveradi bu yoq. Jo'yi qaytishi kerak. Qaytadi endi. Nega qaytish kerak? Albatta. Buni artikulyatsiya, buni men hali harfga tushganimizda albatta ishlaymiz. Hattoki men bunday qilib, labimni o'zini borib qaytayotganlarni ko'rsatib sizlarga nima qilaman? Ya'ni tashlab beraman, mana shunday qilib dars qaytarasiz, mana shunday qilib o'qiysiz. Tushuntira olyapmanmi? Bu albatta mana bu lablarni borib kelishi zarur. A'u zudi, mana shunda qolib ketdi lab. Bo'ldi, yig'ishtira olmaydi. A'u-zu. Aytyaptimi? Shundoq bo'lish kerak. Tushundingmi? Tube, tu, tube, tu, tube. Qaytish kerak. Tub, tu, ma'noshida qolib ketmasi kerak. Qaytish kerak. Chunki harflarni o'zi o'sha joydan chiqib haqqini berishimiz kerakmi harfga? Haqqini berishimiz uchun o'sha joyda haqqida uni. U yerda emas haqqi. Qaytarishimiz kerak. Taning fatha, taning kasralarining bombani o'qilishi ham shunaqa. Tushundingmi? Xo'p, qanaqa o'qilar ekan? Tun. Yo, endi qarang, yaxshi. Endi labim chiqib olib tin o'qiyman. To'q tin o'qiyman-da. Tun qilmayman. Endi tin o'zini o'qib ko'ring. At. O'zini o'qing desam, doim a qo'yib sukun qilasiz. At. Masalan, shini o'zini o'qib ko'ring-chi. Ash. Ash. Va o'zini o'qib ko'ring-chi. Au. Au. Mana va qayerda chiqyapti? Lab cho'chagina chiqyapti. Tushundingmi? Xo'p, t qayerda chiqyapti? At. Labim shundaymi? Mana shu joydan t chiqsa, keyin bomba chiqsin. Tun.
Tun. Tushunarlimi? Tun deb labni chiqarib o'tirgan tilni o'qimaymiz. Tun. Ha, keyingisi. Ha, qayerda chiqarib yo'q, qani? Sen chiqanchi? Yo'q. Sen bilmaysiz qanaqa, qana chiqaramiz. At. At. Ashjon chiqsin. Tun. Tun. Tushunarlimi? Men o'zini o'qiyapman. Keyin dommaga chiqarib o'qiyapman, keyin qayta nunni o'qiyapman. Mana shunday qilib o'qila. Sun. Ha, endi to'xta. Sunni qo'yasiz-ku. Ya, asha, ne qo'yma. Sun. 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 Nega shunaqa sun degan tushib qolyapman? Savol. Nimaga shunaqa qilyapman? Sukun bor. Siz suna deyapsiz-da? Men sun deyapman. Nega men shuna qilyapman? Savol beraman. Nega siz aytganingizni ma'qullamadim? Suna emas deyapman. Nega? Qalqalamas-ku. Ha, shunday emas. Suna qalqalab qo'y, ko'tarib qo'yasiz. Sun mana. Shuningdek, faqat qalqala harflarda bo'lsa bo'ladi. Ya'ni qalqala harflarda ham unda bo'lmaydi, masalan, sun nima oxir harf, nima qalqala emas, tamam. Faqat qalqala harflarimiz ab bo'lsa bo'ladi. Ub bo'lsa bo'ladi. Ammo un bo'l qoladi joyda. Tushunarlimi? Sun, hun, jun, xun. Dun, zun, shunaqami? Run, zun, shun, sun, qani chiqib qaytyap. Sun, bun, tun, vun, aun, xun, hammasi chiqib qaytyap. Mana bundoq qilib o'qiymiz. Shunaqami? Men, mana shunaqangi fathaning boshlang'ichigacha o'qilganligini, an, ban, tan, san, jam, hammasi. Kasran hammasi boshlang'ichigacha o'qilganligini. Bomman ham boshlang'ichigacha o'qilganligini. Va aralash o'qilgan. Qasr harf shan, tin, an, tushunarlimi? Bun, har xil harflar. An, in, unda kelgan, dona dona kelgan. Mana shunaqa 3-chi, 4-chi mansub shunaqa. 1-chi mansub hammasi fathada, 2-chi mansub hammasi kasrada. Uchinchi mash hammasi dommada. To'rtinchisi qanaqa ekan? Aralash. Qaysilar fathada, qaysilar domma aralash. Mana shuni beraman deganlar. Uyga shuni o'qib kelasizlar. Yo, u boshqacha u. Mana bunaqangi lista. Mana shuni o'qib kelasizlar. Yana safari shuni o'qib topshiramiz. Tushunarlimi? Va bu o'zi emas, har bitta harfga to'xtalganmiz. Masalan, ba harfiga a o'qigandan keyin ba ga o'tamiz. Ba harfiga kelganimizda ham ba da xuddi shu narsa bo'ladi. Faqat a va b o'rtasida faqat. Keyin t farazan aytaman. T o'tdimmiz, farazan a t t a b t. Mana bu ana bu birinchi sinflar maktabga borsa o o'qiydi, keyin n o'qiydi. Keyin misollar o va n bo'ladi faqat. Bitta-bitta harf qo'shgan sari misollarga yangi harflar qo'shiladi. Shuna qilib inshaalloh harflarni keyin davom ettiramiz. Tushunarlimi? Masala va mavzu tushunarlimi hammaga? Savollar bormi? Savollar yo'q bo'lsa, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Men sizlarga o'sha haligi hamma yig'ishda tayyor bo'lib, ha? Hozir eslab olinglar, hali buddali institut o'qiganlar bo'lsa, leksika bo'ladi-ku, leksiya, leksika deymanda, leksiya bo'ladi-ku, institutlarda. Eshitib o'tiradi domlar bir para. Keyin ma'ruza bo'ladi, seminar deydi. Domlar eshitadigan bo'ladi. Mavzularimiz tugadi deb qoldi. Mahrajda o'tamiz. Agar voqelik qilsa sifatni o'tamiz yoki mahrajdan keyin harfga tushamiz. Undan keyin men sizlarga eshitaman hammalar. 1 2 3 4 5 6. Nechta 14 ta ekansizlarmi? 14 ta. Ha, davom qiling. Videoda chiqib qolasiz. 3 yasin.